qaynona nohaq bo'lib turganda er ham onasining nohaq ekanini bilib turib ayoliga nima bo'lganda ham u mening onam nima desa ham xo'p de kechirim so'ra desa ayol itoat qilmasa gunohkor bo'ladimi avvallari kechirim so'ragan lekin qaynona buni suiste'mol qilyapti bismillah alhamdulillah vassalotu vassalom ana rasulullh bunday holatda endi aniq конкретно deydiku shunaqagi aniq gapirsak ayol kishi gunohkor bo'lmaydi bunday holatda lekin baribir ham yashash uchun erini hurmatini qilgani yaxshi deb nasihat beramiz bizni holatimizdan kelib chiqib aytyapman men buni chunki bizda baribir uh, qaynonalar uh, xalaqit beradi yashashga o'zini qaynachiligini o'tkazmoqchi bo'ladi endi hamma qaynona emas bu bir xil qaynonalar onasiday mehribon bo'lib hech uh, nimasa aralashmay yaxshi aksari yaxshi shunaqa qaynonalar ham bor yani. deganida endi o'sha o'g'liga rashk keladimi bilmayman qandaydir o'sha o'zini qaynachiligini o'tkazmoqchi bo'laveradi agar ayol kishi o'zini huquqida turib olsa men undan kechirim so'ramayman u zolim bo'lsa men mazlum bo'lsam nima kechirim so'rayman deb o'sha kechirim so'rashni o'ziga xorlik deb bilsa kechirim so'ramaslikka haqqi bor eri kechirim so'raysan desa so'ramayman desa haqqi bor lekin endi endi bu tomonni qarang endi masalan ikkinchi tomoni er nima qilsin endi bu tomonda onasi bo'lsa u onasini yuzidan o'tolmaydi baribir bu xotini bo'lsa oxiri bu er ikkita temirni o'rtasida qolgan er bo'ladi shuning uchun shu eringizga rahmingiz kelsa agar shu erkak bilan yashash niyatingiz bo'lsa uh, siz o'sha nohaq bo'lsangiz ham kechirim so'rab qo'ying nohaq bo'lsa ham u siz haqli bo'lsangiz ham kechirim so'rab qo'ysangiz yaxshi avlo va afzal bo'ladi bu sizga vojib eringizga itoat qilish demayapmiz shuni tushuning xohlasangiz kechirim so'ramang turib oling o'sha joyda ya'ni bu hayotingizni buzilib ketishiga olib kelishi mumkin mayli buzilsa buzilsin lekin men past ketmayman desangiz haqqiz mayli de. sizni haqqingiz bu lekin bu haqdan foydalansangiz nima bo'ladi bu haqdan har bir haq bo'lgan narsa aytiladimi har bir haq bo'lgan narsa qilinadimi yoki ba'zan ozroq odam yon berish kerakmi masalan hayotda yashaganimizda men o'zimni bizni doim otalarimizdan eshitgan narsamiz bolam hech qachon yo'l meniki dema moshina haydaganda yo'l meniki dema shu u ketyapsan chekkadan bittasi chiqadi yo meniki deb kelaversangiz gursillatib yasaydi keyin qarab o'tiraverasan yo'l meniki ediku deb dip. nima foydasi bor keyin urib bo'lgandan keyin yo'l sizniki siznikni gay keladi qiladi xo'p uni aybdor u bitta traktor bilan kelib urganmiz sizni moshinangizni pachag'ini chiqardi tuzatib ber desangiz u traktorchi hech hech narsasi yo'q birov traktor ham birovniki uyga borsangiz uyi bitmagan bir chala uyda yashaydi bechora qanday qilib uni moshinani endi tuzatasiz bekorga boyagidey boshi balaga qolgani qoladi shuning uchun yo'l meniki demadi sal o'sha kelib qoldimi torni berib o'tib ketsin shu ana shu narsa ya'ni odamga foyda bu juda hayot qoidasi bu o'sha men haq meniki deb turib olsa odam o'shanday bir boshi baloga urilgana paytda nima endi men u narsada past ketishim kerak desangiz to'g'ri sizni haqqingiz u lekin endi nima bo'ldi endi hozir boshim pachaq bo'lgandan keyin nima bo'ldi oilangiz buzilib ketsa nima bo'ladi keyin sizni oilangiz xuddi o'shanday gap bu ham shuning uchun shuni qarang bu ayol farosati bo'lishi kerak aqlli bo'lishi kerak o'rtada farzandlaringiz bo'lsa shu eringizni yaxshi ko'rsangiz agar shu er bilan yashab ketishga ko'nglingiz to'lsa agar bo'ldi eringizga itoat qilib turib rr erni tushuningda erizni u bechorani onasi bo'lsa bu, bu ayol nima qilsin u hozir er nima qilsin u ham ko'rib o'tiribdi vijdoni qiynaladi baribir Yani, kechirim so'rab qo'yish bilan osmon uzilib yerga tushib ketmaydi shunaqangi bir nimalarda bir ozroq past ketib ozroq kechirim so'rab qo'ysa bo'ladigan narsalar bular shuni nasihat beramiz biz kelinlar yashab ketish uchun oila ha deganda madeb buzilib ketavermasa endi shu qayn endi bu noinsof ekan bitta noinsofni deb turib bu oila buzilib ketavermasin o'shani rioyasini qilib turing alloh taolo bir yoqqa yechim beradi sabr qilib tursangiz uni erizni ukasi bordir uylanadigan u uylansa keyin alohida bo'lib chiqib ketasiz keyin siz ham qayna bo'lib turib keliningizni ko'ziga ko'rsatasiz deydiku allohu alam